Assalomu alaykum, aziz obunachilari. Bugun yakshanba, Bog'cha mol bozoriga qora kobalt. Aka, yili nechi buni? 26 aka, chiqqaniga 10 kun bo'ldi salondan. Xo'p. Nechi pul deyapsiz bugungi bozorga реальный narxi? 14 so'rashyapti. Yangi chistildagi 14,5 ga o'tib beramiz deyapti. Aka, bir minut. Qaysi kanal aka bu? Obzor info. Mana ichlari. Monitorlar. 26 aka. Yangi kobaltga qiziqqanlar. 14,5 ni o'tib beramiz deyapmiz aka. Oxirgi выпускаlar chiqqan mashinalar ekan. Aka, telefon nomerimiz? 50lik 751 15 55. Qora kobaltga qiziqadigan akalarimiz shunga, shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bularni baloni hech narsa almashmagan. Deyarli Yo'q, shunday. Yangi kobaltni saloniga ko'rmaganlar, заводской shunaqa holatda chiqargan, qaranglar. Magnitofonlari ham. Sidinalar koja aka. Sidinalar. Sidinalar sidi yangi chiqqandan. Salondan uyga, uydan bu yoqqa keldi xolos. 101 bo'ldi kilometr ham. Mana, ishonmaganlarga 101 kilometr. Akaga telefon qilaverasizlar, обогревать сиденья lar bor ekan. Qora rangida. Aka, rahmat, sog' bo'ling, inshaalloh savdoyingizni barakasini bersin. Rahmat.